Ko'p aytaman, kuyov bolalarda qiliqi bor. Umuman oy hammamizda ham bor. Ayolimizni har juma oboramizda eshik tagidan tashab qochamiz. Ha kuyov bola kir, kirib qaynotang bilan bir pela choy ich. Qaynonang bilan ham bir xolahvol so'ra. Bitta narsani yaxshi biling, qizini beryapti u sizga. Yo'q, buni jiddiy qabul qilinglar. Qizini beryapti. O'zingiz ham ertaga katta bo'libdi, farzandli bo'lingda. Ne ko'ramiz qani, kimga beradingiz qizingizni? Yugurib ketayotganda ayog'iga bitta zirabcha kirsa qana joningiz achishadi. Shuni yaxshi ko'radigan qizni katta qilib, hunarli, ilmli, oliy ma'lumotli qilib qo'lidan ish kelib qolganda sizni yaxshi ko'rib beryapti, sizni tanlayapti. Shuncha odam sizni tanlayapti. Bu sizga hurmati, qayna otangizni, qayna onangiz sizga hurmati. Demak, siz tarafdan ham ularga hurmat bo'lish kerak. Ularga laqab qo'yib, anaki undan deb, palonchi pistonchi deb ularga laqab qo'ymasdan, ularni ermay qilmasdan, ularni ermay qilmay, ustidan kulmang. Ayolingiz ranjiydi. Tashlagani borganda kirib, hol-ahvol so'rab, menga xizmat yo'qmi deb chiroyli ularga o'g'il bo'lingiz, o'g'il bo'ling. Kuyov emas, o'g'il bo'ling. Tushundingizmi yoshlar? Bu ham bitta hurmat bo'ladi. Ertaga siz ham qiz ko'rishingiz bor. Ertaga siz ham qayna ota bo'lishingiz bor. Ayolingiz qayna ona bo'lishi bor. Birovga qanday muomala qilayotgan bo'lsangiz, xuddi shunaqa qaytadi ayizlar.